Mashinani 4 millionga beramizmi, aka? Beramiz, aka. Gap man 4 millionga Tiko. Yili nechi? 96. 96, holatlari yaxshisi mana. Bu benzinda faqat. Benzin qancha ichadi? 5 ta. 5 ta ichadi. 4 ta bolalar yaxshi. Motor moy yemadimi? Yangi qilib. Motor moy yemaydi. Yangi qilingan ekan. Endi bitta ish qilamiz. Yurg'izib, bitta yengil drive qilib bering. Drive shart emas, yurishini bitta ko'raylik. Mana qani. Videoni ko'ramiz. Muammosiz. Mashina qarani. Naqdga 4 million so'mga. Umuman mashina bitta sotilib ketsa meni aybim emas. Nomer aytib, bitta orqasiga yurishini ham ko'ramiz. Nomer 93lik. 93lik 130 130 35 35. 35 35. Yurishini ko'raylik endi bitta keng makonda. Qani mana. Orqaga. O, задний ga tushadi mana ko'rsizlar. Muammosiz. Bitta yuraveradi. Ha, o'zbek avtomobillar. Ha, bitta yurishiga baho berasizlar. Tutab boshqa qilmitdi. Naqdga shuni 4 millionga beryapti. Kimga qiziq bo'lsa, telefon raqamlariga aloqa qilib bog'lanaverasizlar mana.